Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Bugun biz Hightown City ni sizlarga reklama qilgani keldik. Ko'pchilik mijozlar bizga Instagramda murojaat qilishyapti. Borsak, kvartiralar sotilmayapti. Ko'pchilik kvartiralar уже sotilib bo'pti deyishyapti. Bu Hightown City da kvartiralar sotilishi qanaqa tartibda bo'ladi? Hozir men sizlarga tushuntirib o'taman. 2-3 bloklar, ya'ni mana shu ko'rayotganingizdek 2-3 domlar sotuvi boshlanadi. Sotib bo'lingandan keyin 4-5-si boshlanadi. Mana ya'ni 4-chi domimiz bu. Keyin yonida 5-chi domimiz mana ko'rayotganingizdek sotuvi boshlanadi bularni. Keyin bular ham sotib bo'lingandan keyin 6-chisi boshlanadi. Bugun biz sizlarga shu 6-chi domni ochilishi, ya'ni sotuviga start berilganini reklama qilgani keldik. 6-chi domimiz ochilishi munosabati bilan katta chegirma bir nechta kvartira uchun e'lon qilindi. Bu jiloy kompleksimiz bilan yana bitta sizlarni tanishtirib o'taman. Bu yerda monogaetajli domlar, oldi tarafimizda торговый центр joylashgan. Keyin bu yerda apartament o'zini gostinitsalari bilan chegirmali bizani kuzatuvchilar uchun, ya'ni Real Estate Murod kuzatuvchilari uchun bu yerda oxirgi marta reklama qilganimizga 6 oy bo'pti. 6 oy ichida 4 domimiz уже почти sotilib bo'lgan. 2-chi bilan 3-chi, 4-chi, 5-chilar почти sotilib bo'lgan. Bu yerda ko'rayotganingizdek va undan keyin undan tashqari mana shu торговый kompleksimizda food courtlarimiz 4-chi qavatimizda food courtlarni sotuvi boshlangan. Agar kimdir shu biznesda bo'lsa, 4-chi qavatda pomeshenyalar shu sotilyapti. Ya'ni ijara emas, bemalol yoki o'zingiz sotib olib, keyin ijaraga topshirsangiz bo'ladi. Mana shu yerda profillarni admetga qilib qo'yaman, telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Bemalol showroomga kelinglar, ko'rib bemalol o'zingizlar narxlari bo'yicha ham to'liq ma'lumotni olsangiz bo'ladi. Mana mana shu yerda sotuv bo'limini o'zida sizlarni kutib olib, tushuntirib, hamma narxlar to'g'risida price'larni berishadi. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod bitta foydali reklama asosida bo'ldi.